cemiyetteki cemiyette Müslüman yaşlarına orna etraftaki kişilerden göre tepara buluş gerek diye bir şey diyemiz ustazlardan. Hmm. Şunun için hazır bir payda mesela cemiyette kop şey kereli bugün ilimlerini alıyor bir söz ve sahip bir yaş buluşluğu için mesela IT ilimleri var hazır mesela rövaçlanıyor. Hmm. O şuna kadar tılda bulsun. Kaç derecede alış gerek? Hasreten biz hazır dini sahanı okuyarken bağlıdır. Bunu ko'p takrorladik, har kim o'zini qobiliyati qadar harakat qilish kerak. Nimani o'zlashtira oladi? Hamma butun islom ummati to'la to'kis qori bo'lish degan talab yo'q. Qur'onni yodlash farzi kifoya o'zi. Bir jamoat qori bo'lsa, qolganlardan soqit bo'ladi. Ichida qorisi bo'lmagan millat gunohkor bo'ladi. Qorisi bo'lsa, qolganlarga Qur'onni o'rgatar qadar mas'uliyat ado qilingan bo'ladi, qolganlar qolgan sohani. Shu xuddi shu. Ichimizda tabiblar bo'lishligi farzi kifoya. Bizni tibbiy jihatimizga javob bera oladigan kadrlar bo'lishi. Hozir ichimizda IT texnologlar bo'lishi farzi kifoya. Qurol sohasini biladigan kadrlar yetishib chiqishligi farzi kifoya. Hamma soha bor, lekin o'lda jo'lda bo'yib yotibdi-da. O'lda jo'lda bo'yib yotibdi. Hali parokanda bo'lib yotibdi. Ta'lim tizimi to'la to'kis samarali uslubda qo'yilmagan. Kimmidir sistemasini olib davom ettiryapmiz. Bugun o'qiyotgan yoshlar qayerga borishdan qat'iy nazar o'zini qobiliyatini to'g'ri baholab, vaqtini to'g'ri taqsimlab, sohani mutaxassis bo'lishi kerak. Siz mutaxassis bo'ling, birovga borib o'zingizni taqdim qilishga ehtiyoj qolmaydi. Butun dunyo sizga kelib o'zini taqdim qiladi, bizga kerak yordam deydi. O'shuning uchun ilmni ilm deb o'qishimiz kerak va qobiliyatimizni to'g'ri taqsimlash kerak. Ba'zi odamni ota-onalar o'g'lim qori bo'lsin deb yuradi, bola qori bo'lishlikka layoqati yo'q. Uni umrini isrof qilmaslik kerak. Hamma qori bo'lavermaydi. Bu majburiyat ham yo'q. Uni boshqa sohada qobiliyati bor. Masalan, tijoratda qobiliyati bor. Yoki hindisada qobiliyati bor. Boshqa sohalarga yo'naltirish kerak. Nima bo'lsa ham shuni mashnaqa qilishim kerak degan sathiy fikr yuritmaslik kerak. Shunda o'rnini topadi ham.